hozir soliq boshqarmasi tomonidan ochiq muloqot bo'lyapti ekan. Men ham o'zimni yangi tadbirkorligimni boshlayapman. Soliq haqida hech qanaqangi tushuncham yo'q edi. Bu yerga kelib o'zimga yangiliklar, menga nima kerakligini bilib olish uchun keldim va bilib oldim. Xudo xohlasa, rejalarim kattalashtirish, ishim tadbirkorligimni kattaroq qilmoqchiman. Endi qonuniy yo'l bilan ishlashga harakat qilamiz. Men Shodlik mahallasida Ravonlik ko'chasida mana shu go'zallik salonida, Nargis salonida ishlab kelyapman. 4 yildan beri mana shu go'zallik saloni bo'yicha o'z vaqtida soliq daromadlarini to'lab kelyapman. Hech qanday qarzdorlik, unaqa narsa chiqmagan. Hozirgi vaqtda ochiq muloqotda ishtirok etdim. Soliq boshliqlari bilan soliq bo'yicha ozgina qarzdorliklarim bor. Shuni bo'lib to'lashga imkon bersalaringiz, ushbu masalada murojaat etdim. Murojaatim ijobiy yechim topadigan bo'ldi. Biz korxona Saxin Karvon MCJ 2019-yilda ish boshlagan. Ish boshlangandan beri un ishlab chiqaramiz. Bug'doyni o'zimiz mahalliy dehqonlardan olamiz. Qozog'istondan eksport qilamiz. Bizning mahsulotlarimiz O'zbekiston bo'ylab asosan Qashqadaryo, Surxondaryoga sotiladi va Afg'onistonga eksport qilinadi. Undan tashqari mana bu nimada guruch zavodimiz bor. Guruch sholdan guruch mahsulotlari ishlab chiqariladi, alanga, lazer mahsulotlari. Qo'shimcha mana bu yil xudo xolasa kunlik 200 tonna ishlab chiqaruvchi zavod quryapmiz. 1-2 oyda u ham ishga tushadi. Xudo xolasa mana bugun viloyat soliq boshqarmasi boshlig'i So'rob Tolboyev keldilar. Muammo va masalalarni o'rganib chiqdilar. Bizlar tomonidan nima masala bo'lsa hal qilib berishlarini aytdilar. Faoliyatimizda soliqchilar soliq ko'makchi tamoyilda ishlab biz bilan hamkorlikda kamchiliklarni bartaraf etishda, hisobotlarni to'g'ri o'z vaqtida topshirishda yordam berishda soliqchilarga murojaat qilib o'z muammolarimizni yechyapmiz. Hozir kunda zavodimizda 23 ta ishchi ishlayapti. Yangi zavod ishga tushsa, xudo xolasa yana 25 ta ishchi o'rin paydo bo'ladi. Yana 25 kishi ishli bo'ladi.